Uzbek multfilm HD Telegram kanalı taqdim etadi. Xitoy markaziy televideniyasi taqdim etadi. Ko'k sichqoncha bilan xumbosh mushuk sarguzashtlari. Сценарий муалифы Жан Сяолао, режиссер Гао Лансян, рассом Люи Явен, бастакор Джио Джи, мультипликатор Чан Сян Мин. Sichqonchaning bilim egallashi. O, hidi juda ham zo'r ekan-ku. Nimasini aytasiz? Qani endi mashinam shokoladdan yasalgan bo'lgan deydi. Nimaga deysizmi? Zo'r hid chiqarardi-da. Shokolad yaxshi narsa. Elon, tez kunlarda hayvonlar o'rtasida sirk tomoshalarini a'lo darajada bajarish bo'yicha musobaqa o'tkaziladi. G'olib shokolad mashina bilan taqdirlanadi. Musobaqa o'tkazilar ekan. Agar qatnashsam, mashina yutib olardim. Landi. Albatta qatnash, yutasan, chunki juda chaqqonsan. Ishonchingiz uchun rahmat. Bubajon! Bubajon! Bubajon, bubajon, men hoziroq sirk ilmini o'rganishim kerak. Musobaqada qatnashmoqchiman. Bu oson ish emas. Rozi emasmisiz? Buni biladigan bir hayvon bor, lekin rozi bo'larmikin senga o'rgatishga? U kim? Janob bo'rsiq, u juda ham qattiq qo'l. Mashqlariga chiday olarmikinsan? Qani avval boraychi. Salom, ustoz. Senga nima kerak? Sizdan ilm o'rgangani keldim. Ha, mendan ilm o'rgangani keldingmi? Balki narsalarimni o'g'irlaganidir. Istasangiz imtihon qilib ko'ring, keyin bilmaganlarimni o'rgatasiz. Ha? Bo'pti, ko'raylik-chi. Voy! Ey! Mana! Voy! Ay, yaramas! Seni shogirdlikka olaman. Voy, ustozga nam. Ana qara. Qaytar. Sagradek. Oh. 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 Oh
Sos, sos, karin, karin, sos, sos, karin, oh, karin, kut karin, oy, oy, Vay, ustoz. Hoş, o'zing harakat qilib chiqdingmi? Ha, albatta. Qorning ham ochgandir. Hali kech nima yeganim yo'q, ustoz. Unda yaxshilab eshit, hozir bir joyga boramiz. U yerdan qancha yegulik olib chiqolsang, hammasini o'zing yeysan, ha? Rostanmi? Bu men uchun juda oson ish-ku, ustoz. Uzbek multfilm HD Telegram kanali taqdim etadi. Voy u! Shunday. Aha. Qani unda ishga kirish. Oy. Ana endi menga qarab tur. Hurmatli tomoshabinlar, endi chiqqancha Lampi o'zining nimaga qodirligini ko'rsatadi. Marhamat, tomosha qiling. Endi ikkinchi shartimizga o'tamiz. O'sha o'chirish deb nomlanadi. Shartni birinchi bo'lib, har galgidek janob ayiq boshlab beradilar. Marhamat. Hozir qana buni nima tomosha ko'rsatarkan? İltimos, diqqat qilinglar. İkinci bo'li bu shartni janob turki bajaradilar. Marhamat janob. Hozir qil qilaman. Hozir, hozir. Hurmatli tomoshabinlar, endigi navbat ko'k sichqoncha Lampiga. Marhamat, tomosha qiling. Lampi, bo'shashma. Qani. Oh, yeah.
مسابقه غالبنا اعلان قلش چون سوز حکملر حیات رئیسی جناب بیگموت که دیرلدی مرحمت Hammamız guvoh bo'lganimizdek, bugungi musobaqamizning barcha shartlarini ko'k sichqoncha Lanpi a'lo darajada bajardi. Shuning uchun u musobaqa g'olibi deb topildi. Sovrin sifatida biz unga shokolad mashina taqdim etamiz va unga kelgusi ishlarda omadlar tilab qolamiz. Qoyil, mana buni sovg'a desa bo'ladi. Endi men bu mashinada xohlagancha sayr qilaman.